Indamaslar olamin sayr ayladim. Sayr etib men beriyo xayr ayladim. Eng ajib olam ekan bu olami, sayr etsin bo'lsa har kimning g'ami. Unda beravzan ekan har bir bino, ul binolarning ichida yo'q havo. So'risi yo'q, sahni yo'q, ayvoni yo'q, aqrabolar yo'q, aziz mehmoni yo'q. Be o'chog'u, be palosu, be tanur, be taomu, be libosu qayda nur. Aksarin tomin bosibdir xoru has, sohibi bor-ku va lekin benafas. Tomi ham, devori ham tuproq erur, eski g'ordan ham qorong'uroq erur. Ustida sonsiz ming chumoli yo'rg'alar, turli-turli qurtu qo'ng'iz o'rmalar. Qoru yomg'ir tomlarin qilmish xarob, loyga aylanmish tani oliy janob. Bu binolar yonma-yon katta kichik, ba'zisi kimning uyi nomi bitik.